Iltimos, qaynonamga jo'natib qo'ymanglar, bilib qolmasin, bo'lmasam deport qilib yuboradilar. Bo'pti, xayr. Kreditga telefon oldim. Qaynonam bilsa, yirtadi. 아, 그 틱톡도 하고 인스타도 하고. 아, 그러셨구나. Telefon oldik. Qani, bismillah. Yo'q. Wow. iPhone 16 Pro Max. Qaynonam bilsa, uydan haydab yuborsa kerak. Shunaqa rangini oldim. Qanday? Wow. Qani, bismillah. Wow. Qaynonamga ishlatilgan telefon olaman dedim. А так ko'zim qiymadi. iPhone 11. Voy, 11 deyman. 16 Pro Max oldim. Endi bu videoni qaynonamga jo'natmanglar. Iltimos. Qaynonamdan yashiraman. Olmadim deyman telefonni. Bo'lmasam holimga itvacha yig'laydi. Wow. 16 Pro Max ichida shunaqa narsasi bo'lar ekan, zaryadniki boshqacha ekan. 15 Pro Max bilan bir xil ekan. 고속 충전인데 이거 꺼주세요. 이거 드립할게요. 감사합니다. 감사합니다. Sovg'a ham berishdi. Endi bu telefonga ham yangi TikTok akkaunt ochib pul ishlaymiz. Mezami?